Do'stlar, sizlar bilan men Craft yangi videoga xush kelibsizlar. Bugungi videoda men ko'rib turganinglardek shu bola nomli o'yinni o'ynayman va buni Google Play'dan 48 megabayt atrofiga yuklab olishimiz mumkin. Ya'ni yuklab olishingiz mumkin. Men eng yuqorisi 164 metr yurganman. Bugun biz mana shu 164 metrni yangilaymiz. Va olma ham teramiz. Chekkada chiqib turibdi olma 00 kg deb. Va menda 140 tanga bor. Mana buni ham sotib olish kerak hali. Men u bitta to'pni sotib olganman. Ha, mayli, boshladik xullas. To'xtamayman. To'xtamayman. Mana shunaqa g'alati gapirib turadi-da. Manaqa qo'y bir balo battarga tegib ketsa, yiqilib tushamiz, keyin tugaydi. Nima bular biz men bilan hazillashyaptimi? Nima, men samoga tegib ketib 3-4 tomali bo'la. Hoji bobo degan o'g'lim shunaqa bo'lsin. Nima bu gapirar ekan, men gapirayotganimda, mayli. Ketdik. Hozir biz 164 metr rekordimizni yangilaymiz. To'xta. Yo'q, to'xtamayman, uxlading bala. Uxladi, uxladi. Mana unaqa qo'y po'y balo battarga tegib ketsa, xullas tutqazamiz. Ozgina jim o'ynay. Xo'sh. Inndan keyinchi? Indan keyinmi? Indan keyin kanalga obuna bo'l, indan keyin, indan keyin. Tushundingmi? Indan keyin. Undan keyin kanalga obuna bo'l. Tushundingmi sen? Uni gapirayotganga gapiryapman. Mana bu uylarga kirsa bo'lganda o'yin juda ham qiziq bo'lardi. Yarim kechada sheriklaring bilan kelgansan. Boy otamni sheriklaring bilan tunagansan. Pulni qayerga yashirganini sen bilasan. Sen. Nima baqirasan? Oh, baqirma, aytaman, shu pul qayerdaligini. Aytaman, shu pul qayerdaligini. Xullas, men o'marmaganman. Pul bo'lsa, seni cho'ntagingda. Inndan keyinchi? Indan keyinmi? Indan keyin, indan keyinda xullas. To'xta. Yo'q, uxladi, uxladi. Uxladi, uxladi. Rekordimni yangilashim kerak. 1 metrga bo'lsa ham, hech bo'lmasa rekord tek bo'lishim kerak. Chekkada chiqib turibdi, 10 metr bo'ldi. Buyoqqa, buyoqqa. Qo'rqma. Nima, mendan o'g'irladi bu yoqqa degan so'zni. Nima, surilmaysan, yarabas. Bekmen ekan. To'xta. Yo'q, uxladi. Uxladi. Bala, uxladi. Uxlab ketdi. Rosa shunchalik uxladiki, 9 bo'lib ketdi soat. Xullas, aytish esimdan chiqibdi. 8-mart bilan tabriklayman. 8-mart qanaqa kunligini hamma biladi. Shuning uchun 8-mart bilan tabriklayman. Yo'q, qo'rqaman. Yo'q, qo'rqmayman. Kallangga tepib boraman-da, kallangga. Tushundingmi? Kallangga tepib boraman, gapiraverasanmi? Gapirishga haqqi yo'q seni, hech narsaga haqqi yo'q. Meni bo'lsa milliard dollarni yirtib tash. Meni do'ppim dunyodagi eng zo'r do'ppilardan biri. Seni do'pping bo'lsa yun qog'ozdan tayyorlangan bo'lib, faqatgina hech narsaga yaramaydi. Tushundingmi? Xullas, nima deyotganimni esimdan chiqarib qo'ydim. Muncha shirin bugun, ha? Bo'g'irsoq, bo'g'irsoq. Birinchidan men senga bo'g'irsoq emasman. Ikkinchidan asabimga tegma. Uchinchidan men shirin emasman. To'rtinchidan jiji emasman. Tushundingmi? Anonim so'rovnoma yuboraman. O'zing pitvachasan. Mana u yaramaslar chiqib qoldi. To'xta. Yo'q, uxlading bala. Oyog'ingga tapochka kiyib olmaysanmi hech bo'lmasa? Yugurib yurishiga qara. Tapochka ham sotib olishsa bo'ladi deyardi, lekin tapochka sotib olsa bo'lmaydi tapochka. Bala, oy bala, menga qara, boshingdagi do'ppi raqsiga yaramaydigan bo'lib qolibdi. Aytyapman-ku, seni do'pping qog'ozdan, bo'qqa ham yaramaydi. Shuning uchun bunaqalarga aralashma. Boshqa gap emas. Senga bo'g'irsoq ertagin demay, bo'g'irsoq emasman, tushundingmi? Gapirganda jim turaman, eshitib olishinglar uchun-da. Kallang sahallab nega tentirab yuribsan, o'g'lim? Men tentirab yurmayapman. Birinchidan men tentirab yurmayapman, ikkinchidan kallam emasman, uchinchidan seni o'g'ling emasman, to'rtinchidan g'ishtsan. Beshinchidan kimsanligingni aytmading. Muncha shirin bugun, ha? Voy, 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 bo'g'irsoq. Men senga aytdim, men bo'g'irsoq ertagidagi bo'g'irsoq emasman. Senga o'zbekchada tushuntirdim. Yarim kechada sheriklaring bilan kelgansan. Voy otam, sheriklaring bilan tunagansan. Pulni qayerga yashirganini sen bilasan. Sen, sen, sen. Ta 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 deyorasanmi g'ish? A? Ten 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 deyorarkan tentakka o'xshab. O'zi pitvachasan, tushundim. Ha, pitvachasan deyapti do'stim. O'zi shunchalik pitvachasanchi, sirkavachasan o'zi. Seni haqoratlash yana nima kerak ekan-a? Mehkipicha deb qo'yadi yana. Qo'rqma. Xo'pmi deyaptimi, qo'rqma deyaptimi bu jinni ham. Eshak chiqdi yo'limdan, keyin arava chiqdi, keyin pichan yotib olsa bo'ladigan pichan chiqdi. Yalang'oyoq ekansan-da. Hechqisi yo'q, o'g'lim, hechqisi yo'q. Chaqqon oyoqqa kavchan topilib qolar. To'g'ri-da, hozir gapirgan gapida baqlajon bor chiqdi. Baqlajon bor chiqdi. Saharlab nega tentirab yuribsan, o'g'lim? Men senga aytdim. Jiddiy qo'yapti. Mayli, ketdik. Xullas, biz yangi do'ppini sotib olib, rekordimizni yangilaymiz bu videoda. Nima sen? Ha, hozir gapirgan gapida baqlajon bor ekan. Yarim kechada sheriklaring bilan kelgansan. Voy otam, sheriklaring bilan tunagansan. Pulni qayerga yashirganini sen bilasan. Sen, sen, sen. Men bilmayman, men qayoqqa yashirganimni. Xo'sh. Olma terishni bilasanmi? Nima qilib yuribman hozir men seni? Ha, nima qilib yuribman? Sen nima qilib yuribman men? Nima qilib yuribman? Mana uni yo'q olaylik-da har ehtimolga qarshi. Nima bo'lib qoldi yana? Xo'sh. Olma terishni bilasanmi? Men nima qilyapman hozir? Olma teryapmanmi yo? Yo'q, nima qilyapman? Qo'rqma. Qo'rqma deyapti-ekan. To'xta. Buni yugurishini qaranglar, yugurib yurishini. Subway Surfers'ni o'zbekcha versiyasi deb qo'yilsa bo'ladi ikkinchi nomini. O'zi sen tulkisan, tushundingmi? Bo'g'irsoq bo'lsa meni yeb qo'yasan-a, to'g'rimi? To'g'rimi? Va uylarga kirsa bo'lganda zo'r bo'lardi, uvarib chiqardim uylarni. Saharlab nega tentirab yuribsan, o'g'lim? Men senga nima dedim? Sen nima deyapsan? O'zbekcha tushuntiryapman. Yoqtirmaydigan joyga kelyapmiz. Rekordni yangilab yangi shapkabek sotib olamiz bu videoda dedim men. Nima to'xtanglar. Xullas, olmalar yerdan terib olyapmanmi men? Daraxtdan terib olsam sal ma'noliroq bo'lardi, to'g'risi. Sal ma'noliroq bo'lardi daraxtdan terib olganimda. Daraxtdan terib olganimda sal ma'noliroq bo'lardi. Pirratcha emasman, pirratchasan sen o'zing. Bu yoqqa kel itvochi deyapti, bu yoqqa kel tirratcha deyapti. O'zi birratchasan, rirratchasan, qirratchasan, shlakabloksan. Shvabrasan o'zing. Hoji bobo degan o'g'lim. Mana sen Hoji bobo deyishim kerak ekan. Hech bo'lmasa hojiga borib kel. Shunda Hoji bobo deyishim kerak. Soyasini qaranglar. To'rtburchak pikselchalarday bo'ladi ekan soyasi, qaranglar. Yugurib yuribdi o'zicha. Uylarga kirsa bo'lgan zo'r bo'lardi. U holda beri to'xtamasdan yurma, to'xta deysa asabni buzibsan yomon. Mana shu gapiraverar ekanda og'zidan chiqqan gapni. Xo'sh, olma terishni bilasanmi? Chaqqon oyoqqa shovakam topilib qolarmish. Bu bo'g'irsoq, bu bo'g'irsoq deydi yana o'zicha. Xullas, endi rekordimizni yangilaydigan vaqtlar yetib kelyapti mana nihoyat. Endi bu safar e'tiborliroq bo'lishimiz kerak. Hoji bobo degan o'g'lim. Men seni Hoji bobo demayman va nihoyat biz azoblarimizga chek qo'yildi va nihoyat biz rekordchamizni yangiladik. Va men yiqilgunimcha davom etaman. 200 metr ham yursak bo'ladi. Agar urmasak. Pulni qayerga yashirganini sen bilasan. Sen. Seni deb men o'ldim, tushundingmi? Oho, 46,5 kilogramga qancha tanga berasan? Buni sotib olamiz, yangisini tanlaymiz. Mana bu yaxshimi, mana bu yaxshimi? Jo'qlarga yozib qo'yinglar. Menga bo'lsa mana bu yaxshi, lekin mana uni tanlasak ham bo'ladi, lekin mos kelmayapti. Mayli, endi ochiqcha o'ynab qo'ya olaylik. Xullas, mana yerda tuzatishlar bor ekan. O'ynadikda ozgina. Men ovozni yaxshi ko'raman. Xullas, sizlar bilan men WCraft bo'ldi. Agar video yoqsa bo'lsa like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda uchrashguncha xayr. 8-mart bilan qizlar.